Voy. Hozir o'tin yora olmasa ham qiz berishyaptimi nima? Oppa. Ushbu dillu saroy, yulduzlar ichra tanho oy, yulduzlar ichra tanho oy. Azizimsan mening, mening azizim. Yulduzlar ichra tanho oy, yulduzlar ichra tanho oy. Azizimsan mening, mening azizim. Atirgullar ochdi chiroy. Eshitdik, xonadon kirsangiz ham tandir bilan qolasiz. Bu kishi tushlariga ham tandir ko'radilar. Ushbu dillur saroy. Usta, Farruh aka nima qiladilar? Bu videoni hali ham yovvoyi tabiat qo'ynida dam olmagan do'stingizga yuborib qo'ying.